Dasturimiz davom etadi. Keyingi yillarda O'zbekiston va Xitoy o'rtasida ko'plab sohalarda hamkorlik aloqalari yo'lga qo'yilgan. Xususan, oliy ta'lim sohasida o'zaro tajriba almashish, malakali mutaxassis kadrlar tayyorlash yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlar e'tiborga loyiq. Navbatdagi reportajimiz Samarqand Davlat universiteti faoliyati bilan bog'liq. Xitoy Xalq Respublikasi O'zbekistonning asosiy savdo-iqtisodiy hamkorlaridan biri bo'lib, ikki mamlakat o'rtasidagi o'zaro iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy aloqalar ildizlari qadim o'tmishga borib taqaladi. Bugungi kunda ham ikki mamlakat o'rtasida yuksak ishonch va mustahkam do'stlik munosabatlari asosida har tomonlama manfaatli hamkorlik aloqalari rivojlanib kelmoqda. Mamlakatlar o'rtasidagi ikki tomonlama, shuningdek, Shanghay hamkorlik tashkiloti, bir makon, bir yo'l dasturi doirasidagi hamkorlik ko'lami kengayib, sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarilmoqda. Bu aloqalar ko'lamini ta'lim, fan va madaniyat sohalarida ham ko'rish mumkin. Xususan, oliy ta'lim sohasidagi hamkorlik bugun izchillik kasb etib, O'zbek va Xitoy xalqlarining munosabatlarini yanada mustahkamlash imkonini yaratmoqda. Samarqand Davlat universiteti ham Xitoyning 12 ta oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlik memorandumi va shartnomalar imzolagan. Sian Jiaotong, Shensi pedagogika, Shanghai normal, Shanghai, Wuhan, Xitoy shimoli-g'arbiy, Sian Jiaotong, Shensi pedagogika, Shanghai normal, Shanghai, Wuhan, Xitoy shimoli-g'arbiy, Xian Jiaotong, Zijiang, moliya va iqtisodiyot, Sharqiy Xitoy pedagogika, Sian arxitektura va texnologiya universitetlari shular jumlasidandir. Xitoyning 13 nafar talabasi Samarqand Davlat universiteti iqtisodiyot va raqamli texnologiya yo'nalishida tahsil olmoqda. Yana 8 nafar talaba esa qo'shma ta'lim dasturlari asosida Shanghai normal universitetida tahsil olmoqda. 2023 yilda 6 nafar talaba o'qishni muvaffaqiyatli tugatdi. Samarqand Davlat universiteti jahonning qator universitetlari qatorida Xitoyning 12 dan ortiq oliy ta'lim muassasalari bilan rasmiy shartnomaga ega. Shartnoma asosida talabalar almashinuvi yaxshi yo'lga qo'yilgan. Joriy o'quv yilida Shanxay normal universitetidan 4 nafar doktorant tarix yo'nalishida bir semestr davomida o'qishni istak bildirdi. Jahon tarixi kafedrasida professor o'qituvchilar bilan ilmiy ish olib bormoqda. Xitoyning Xubey provinsiyasi va boshqa shaharlardan universitetimizga o'qishga qiziqish bildirdi va 13 nafar talabalarni o'qishga qabul qildik. Ular inson resurslari va mahalla boshqaruvi institutiga 12 nafar talaba qabul qildik. Shu bilan birga raqamli texnologiyalar va kompyuter ilmlari fakultetida bir nafar 4 yil muddatda bakalavr yo'nalishida tahsil oladi. Bundan tashqari, universitetning professor o'qituvchilari ham Xitoyning qator universitetlarida ilmiy stajirovka va malaka oshirishlarida bo'lib kelmoqda. Xitoy O'zbekiston rektorlar forumi olib borilyapti. U yerga ayni paytda universitet rektorimiz va xalqaro ishlar bo'yicha prorektor ishtirok etmoqda. Forum doirasida 6 dan ortiq juda taniqli universitetlar bilan rasmiy shartnoma imzolanishga kelishib olindi. Iqtisodiyot, muhandislik fizikasi, masalan, biokimyo instituti va boshqa fakultetdagi barcha ta'lim yo'nalishlarida doimiy aloqalar olib borilib, shu yo'nalishlarda mutaxassis tayyorlashga, jumladan materialshunoslik, muqobil energiya manbalari, elektronika, mexanika bo'yicha hamkorlikda ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish, qo'shma laboratoriyalar ochishga qaratilgan. Darvoqe, xitoylik ikki doktorant Li Liyi va Ping Xengyi bugungi kunda Samarqand Davlat universiteti O'zbek tilshunosligi va tarmoqlar iqtisodiyoti kafedrasida tadqiqot olib bormoqda. Shanghai normal universitetining 3 nafar doktoranti esa almashinuv dasturi asosida Samarqand Davlat universiteti jahon tarixi kafedrasida izlanishlar olib boryapti. Hamkorlik natijasida O'zbekistondagi talabalarga xitoy tilini o'rgatayapman. Munosabatlarimiz juda yaxshi va do'stona. Talabalarning xitoy tilini o'rganishga bo'lgan qiziqishi juda baland. Men ularga til o'rgatish orqali xitoy madaniyati, urf-odatlarini ham tanishtirayapman. Talabalar turli yo'nalishlarda tahsil olishadi. O'zbekistonlik yoshlarning talabalarning til o'rganishga qiziqishi borligini payqash qiyin emas. Ikki davlat hamkorligida turli yo'nalishlarda ko'plab ishlar olib borilyapti. Bu hamkorlik aloqalari ayniqsa ta'lim tizimida yanada kuchayapti. O'ylaymanki, bu yaxshi samaralar beradi.
Sharqiy Xitoy pedagogika universitetining yana bir tadqiqotchisi almashinuv dasturi asosida Samarqand davlat universiteti tarix fakultetida magistratura bosqichida tahsil olmoqda. Fizika, biologiya, kimyo, psixologiya ta'lim yo'nalishida tahsil oladigan talabalarga esa xitoylik professor xitoy tilidan dars bermoqda. Bu yerga kelganimga uncha ko'p bo'lmadi. Xitoyning O'zbekiston bilan mustahkam aloqalarini ko'rib turibmiz. Avvaldan savdo, iqtisodiy aloqalar bo'lganligi yaxshi ma'lum. Birgina Buyuk Ipak yo'lini misol keltirish mumkin. Bu borada yetarlicha ma'lumotlarga ega bo'lyapman. Ilmiy tadqiqot ishlarimni olib boryapman. Birinchi tashrifimdan boshlab qadimiy qazilma yodgorliklari, muhtasham binolar, Registon, Amur Timur maqbarasi, Afrosiyobni ko'rdim. Samarqand Ipak yo'lidagi qadimiy shahar bo'lishi bilan dong'i ketgan. O'zaro hamkorlik aloqalari bugun yanada rivojlanyapti. 2023-yilning sentyabr oyidan buyon shu yerdaman. Ilmiy tadqiqot ishlari olib boryapman. Menga hamma yaqindan yordam beryapti. O'zbekiston va Xitoy xalqining o'xshash jihatlari ko'p. Mehmondo'st, yordam qo'lini cho'zadi. Mening tadqiqot yo'nalishim Markaziy Osiyo temir yo'li yo'nalishida tadqiqotini olib boryapman. Alisher Navoiy kutubxonasi, sharqshunoslik institutlarida bo'ldim. Barcha qiziqtirgan jihatlar bo'yicha ma'lumotlar olyapman. Yaxshi yordam beryapti. Ilmiy rahbarim ham tadqiqot materiallarim bo'yicha ma'lumotlar beryapti. Yana bir muhim jihati shundaki, 2023-yilda Samarqand davlat universiteti va Xitoy ta'lim markazi tashkil etildi. Unda Xitoy bilan hamkorlikda olib borilayotgan ta'lim, fan va madaniyat sohalaridagi izlanishlar, hamkorlik aloqalari tadqiq etilib, yangi loyihalar ishlab chiqilmoqda. Bu esa ikki mamlakat o'rtasidagi har tomonlama hamkorlikning yangi bosqichda izchil rivojlanishi uchun katta ahamiyatga ega. Markaz zarur adabiyotlar, o'quv laboratoriya jihozlari bilan ta'minlangan. Bu esa Xitoy ta'lim va madaniyatini o'rganishda ham muhim ahamiyatga ega bo'lib bormoqda. Men 2019-yilda Samarqand davlat universiteti xalqaro ta'lim dasturlari fakultetiga o'qishga qabul qilinganman. Fakultetimiz qo'shma ta'lim dasturlari fakulteti bo'lganligi sababli talabalar ikki tomonlama diplomga ega bo'lishadi. Xitoyning nufuzli universitetlaridan biri bo'lgan Shansi Normal universitetiga 2 yil mobaynida grant asosida o'qishga qabul qilindi va universitetni muvaffaqiyatli tamomlab, hozirgi kunda tarix fakulteti 1-kurs magistrantiman. Hozirgi paytda 8 nafar talabamiz Xitoyning Shansi Normal universitetida tahsil olishmoqda va kelajakda ular ham ikkita diplomga ega bo'lishadi. Bundan tashqari mamlakatimizda ikki davlat o'rtasidagi aloqalarni mustahkamlash maqsadida ko'plab shartnomalar imzolanmoqda va bu kelajakda mamlakatimiz rivoji uchun ulkan poydevor bo'lib xizmat qiladi deb hisoblayman. Shanxi pedagogika universitetida O'rta Osiyo tarixi tadqiqoti bo'yicha doktorlikda o'qiyapman. Men bu yerga 2023-yilning 19 dekabrda 6 oylik, yarim yillik almashtirishga kelgan. Tadqiqot yo'nalishim Temur yillari davridagi O'rta Osiyoningki madaniyat almashtirish haqida tadqiqot olib boryapman. Bu yerda Sardar Umarov muallim bilan ishlayapman. O'zbekistonda Samarqandda Temur yillari davridagi materiallar juda ko'p ekan. Bu yerga kelgandan keyin yana ko'p o'zim tadqiqot temam tadqiqot to'g'risida juda ko'p materiallarga erishdim. Bu yerga kelgandan keyin Samarqandning o'zgacha bo'lgan shahar madaniyati meni o'ziga jalb qildi. O'zbekiston tarixdan buyon qadimgi Ipak yo'lida yaxshi hamkorlik savdo aloqasi o'rnatib kelgan, qadimdan buyon yaxshi do'stona aloqada bo'lib kelgan Temuriylar davridan tortib, Temuriylar davrida Shahruxon bilan ming biz Xitoyning ming sulolasida nurg'un elchilar to'g'risida elchilar aloqa bo'lgan. Shunga O'zbekiston bilan Jungu tarixdan buyon do'stona aloqani saqlab kelgan. Bugungi kunda O'zbekiston bilan Xitoy o'tirsida yana zo'r aloqalar bo'lyapti. Buningdan men xursand bo'ldim.
Bundan tashqari, Samarqand Davlat Universiteti yadro fizikasi laboratoriyasi xodimi Shahboz Hasanov Xitoy Fanlar Akademiyasining zamonaviy fizika institutida PhD dissertatsiyasini onlayn tarzda himoya qildi. Bunday hamkorlik aloqalari ko'lami esa tobora ortib bormoqda. Shuningdek, Samarqand Davlat Universiteti Xitoy Fanlar Akademiyasi bilan hamkorlikda O'zbekistonda o'simliklarni tiklash va cho'llangan yerlarni rekonstruksiya qilishning asosiy texnologiyalarini tadqiq qilish mavzusida xalqaro grant dasturini ham olib bormoqda. Bu ham ikki mamlakat ilm-fan namoyandalari o'rtasida o'zaro aloqalarni yaxshilash imkonini beradi. Shuningdek, Samarqand Davlat Universiteti olimlari saraton kasalligiga qarshi dori vositalarini yaratish loyihasi ustida ishlamoqda. Mazkur loyiha bugungi kunda moliyalashtirilib, kerakli laboratoriya jihozlari keltirilyapti. Ushbu loyiha bo'yicha kelgusida Xitoy, Germaniya, AQSh va Yaponiya davlatlari bilan ilmiy hamkorlikda ishlar yo'lga qo'yiladi. Kimyo fanlari doktori professor Xurshid Bozorov 10 yil davomida Xitoy davlatida bo'lgan va ilmiy izlanishlar olib borgan. Bugun ularni amaliyotga joriy etish maqsadida Xitoy Fanlar Akademiyasi tasarrufidagi ilmiy tekshirish institutlarida faoliyat olib borganman. Faoliyatim asosan organik kimyoni, organik sintez yo'nalishi hisoblanadi. Hozirgi kunda Samarqand Davlat Universiteti Biokimyo institutida faoliyat olib boryapman. Biokimyo institutining organik sintez va bioorganik kimyo kafedrasi tarkibida tibbiy kimyo va dori vositalarini yaratish laboratoriyasi tashkil qilingan. Ushbu laboratoriyada tadqiqotlar olib boryapmiz. Xitoy Xalq Respublikasidagi 10 yillik ilmiy tadqiqot faoliyatimda hozirda Samarqand Davlat Universitetini Biokimyo institutiga joriy qilib tatbiq qilyapmiz. Ya'ni o'zimizni yoshlar, yosh tadqiqotchilar, talabalar bilan birgalikda o'sha organik sintezi, ya'ni gitrotsiklik birikmalar sintezi, onkologiyaga yo'naltirilgan tadqiqotlar olib borishni yo'lga qo'yyapmiz. Laboratoriyamizda 10 nafar tadqiqotchilar 2024 yil Xitoy Xalq Respublikasi Fanlar Akademiyasi tasarrufidagi ilmiy tadqiqot institutlariga stajirovkaga yuborilishi ko'zda tutilgan, jumladan Shanghai Material Medical Institute, Kunmin Botanika Institute hamda Xinjiang Fizika va Kimyo Texnologiya Institutiga yuborib, o'sha yerda o'z malakalarini oshirib kelib va o'zimizni Biokimyo institutiga kelib tadqiqotlarini davom ettirish va ikki tomonlama hamkorliklar olib borish yo'lga qo'yilyapti. Bu albatta o'sha yo'nalishda, ya'ni tibbiy kimyo, farmatsevtik kimyo yo'nalishida zamonaviy sintez tadqiqotlarini olib borish, ya'ni o'zimizni tadqiqotchilar o'zi Xitoyda olib kelgan malakalarini o'zimizda tashkil qilinayotgan yangi zamonaviy laboratoriyalarda zamonaviy tadqiqotlar olib borish imkonini beradi albatta. Dar haqiqat ikki xalq o'rtasidagi turli sohalarda olib borilayotgan aloqalar bugun ana shunday ko'lamda, chin ma'noda ishonch va do'stlik tamoyillari asosida davom etmoqda. Bu esa O'zbekistonda olib borilayotgan oqilona tashqi siyosatning amaldagi yorqin ifodasi hamdir.